Soat quvlib. Nega endi hadeb soat quvlib, soat quvlib? Mendan boshqasi qurib qolganmi? Bularni ichida sen eng zarbdorisan. Bu ovsarlar sendan ibrat olish kerak. Qani? Xo'sh. Kecha nima o'tgan edik? Ko'p narsani, hafta kunlarini. Bo'pti. Qani qora taxtaga chiqchi, yoz. Dushanba, pa, ni, del. Ma'qul, ma'qul. Keyinchi? Seshanba, вторник. Barakalla, barakalla. Пятница. Osh, yaxshi, yaxshi. Nega to'xtab qolding? Ha? U yog'ini o'tmadik, muallim aka. Nega endi? U yog'ini o'tmadik. Shuni ham bilmaysanmi, soat qo'lib? Yoz bo'lmasa. Shanba. Shanba. Yozdim, muallim aka. Xo'sh, buni ruschasi qanaqa bo'ladi? Qani aytchi, soat qo'lib. Четвергdan keyin nima keladi? Пятница. Пятницаdan keyinchi? Шестница. Yoz. Shanba, суббота bo'ladi. Unisi ham to'g'ri. Rus tili bahoyat boy til. Шесть desa ham bo'ladi, суббота desa ham. Yoz, soat qo'lib yozaver. Шесть.